Hunarning hidi qanaqa? Janni Rodari. Har hunarning o'zicha bordir hidi, belgisi. Novvoyxonadan kelar xamirturushning isi. Ustaxona yonidan o'tib qolsang-chi agar, yangi taxta, payraha hidi dimoqqa tegar. Bo'yoqchida bo'yoqning hidi bo'ladi har xil. Oyna quchog'idan ham zamaska hidi anqir. Haydovchining kurtkasida benzin hidi bor doim. Ishchining kiyimidan kelar mashina moyi. Qandolatchidan esa mag'izning hidi kelar. Shifokorning xalatidan anqir xushbo'y dorilar. Omoch ortidan asta dalada yurar dehqon, tuproq va o'tloq hidi bo'lar unda har qachon. Baliqchining egnidan dengiz hidi chiqqanday, faqat bekorchilarning hidi bo'lmas hech qanday. Ishyoqmas boy qanchalik atir sepsin, behuda, bolalar, uning hidi hech kimga yoqmas sira.